36. Ögdilmiş Əlikə, aşpəz başlıqı, dastxan sağucuның qandaq bo'lishi kerakligini aytidi. Ögdilmiş javob berdi va shundoq dedi. Əlik, bu ishqa ishonchlik, xushbi'il kishi kerak. Kishilarning sarxili, chin, to'g'ri kishini tanlab elib, osh suv ishini uningga topshirish kerak. Bu ishqa nait chin, ishonchlik kishini top. U samimiy, ishchan, uyatni biladigan bo'lsin. Sodiq xizmatchi, ishonchlik, chin kishi begiga butun vujudini, jon tenini beg'ishlaydi. Bakka barcha xatar goldin keladi. Oshpaz qiladiganini qilib qo'ysa, uningga kim ora tura oladi? Baglar har qanday yerda o'zini ko'zitishi kerak. Bo'libmi, yemek-ichmakda ehtiyot ko'zini echishi lozim. Xalqni boshlovchi kishining minglab dushmani bo'ladi. Kimning dushmani bo'lsa, uningga to'zoq qurilgandir. Bu kishi, ya'ni oshpaz ishonchlik, chin, haqqoniy bo'lmasa, yemek-ichmakda baglarning ishi xatarlik bo'ladi. Buningga peshqadam ko'ni bir xizmatchi kerak. Bakka ko'yinib, tomiqini lazzatli qilib vaqtida bersin. Ko'rsatgan xizmatlari singdirgan amgiki ko'p bo'lsa, bag uningga ishinib ko'yinsi bo'ladi. Kishilarning yaxshisi va o'ziga munosib aql alomati bo'lgan kishi nima deydi? Angla. Qaysi narsaga ko'proq amgak singdirgan bo'lsa, shu narsa hammadan aziz va so'yimlik bo'ladi. Odam umrini nimaga sarf qilgan bo'lsa, shu narsa aziz jondan qadrlik bo'ladi. Amgakka berilmagan umriga esitda. Hayot uchun afsuslanma, amgak uchun afsuslan. Ömür o'tib ketadi. Kishi echinib ig'iz ochmaydi. Lekin amgak zoyi bo'lib ketsa, buning uzun yil echinadi. Oshpaz naati ko'zi to'q, ko'ngli boy bo'lishi lozim. Pokiz va husni chiroyi oydek ko'rkam bo'lishi kerak. Din shariatni biladigan, taqvodor bo'lishi kerak. Ashundoq kishidan to'g'riliq keladi. Baglarning tabiati va o'zi toza bo'ladi. Yemek pokiz bo'lmasa, qandoq yegili bo'ladi qozon? Oshpaz pokiz bo'lsa, pokiz tomoq beradi. G'izo tomoq pokiz bo'lsa, kishi so'yinib yeydi. Ko'zi och kishi tomoqqa ochlik qiladi. Oshga qo'l tekkizib, oshni bulg'aydi. Ko'zi och kishining qiliqlari sat bo'ladi. Qiliq satligi kishi uchun tangdishi yo'q kasaldir. Qanchalik ishonchlik, chin va to'g'ri odam bo'lmasin, uningdinmi chin ishonchliki o'zing buni bil. Chin, puxta kishilarga ishonch qilg'uliq. Biroq kishi o'ziga ehtiyotli bo'lib, beshini ko'zatgulik. Buningga taqlidan munu so'z keldi. Bu so'zni unutma ey yaxshi kishi. Hammaga ishongin, lekin o'zingni ko'zatgin. O'z ko'zingla o'zingga sodiq bo'la olaydi. Hamma azizlardan azizroqi sening jiningdir. Aziz jiningni osirg'in, so'zingni uzartma. Oshpazlarning chiroy shakli ko'rkam, qiliqlari uz bo'lishi, choch soqili qirilgan, qomatlik, dili bilan tili birdek bo'lishi kerak. Ko'rkam kishilar ko'zga pokiz ko'rinadi. G'izo tomoq pokiz bo'lmasa, bo'g'izga turib qoladi. Bir Xudo pokizlikni so'yidi. Pokizlik bilan kishi yaxshi nomga erishadi. Pokizlikni hamma kishi orzu qiladi. Osh pokiz bo'lsa, kishi uni orzulab yeydi. Nopok kishini tomoqdan yiroq tutquliq. Nopok kishining ishimi nopok bo'ladi. Oshpaz to'g'ri, durust, qiliqi ishonchlik bo'lishi kerak. To'g'ri bo'lmagan kishi xuy paylini tuzatanmaydi. Agar oshpaz boshliqi agri bo'lsa, uning xizmatchilari hammasi agri bo'ladi. Bo'shang odamlar, yemek o'g'rilari oshxonaga to'plansa,
bək dastıxınının qandaqmı körkü bolsun. Kishi to'g'rilik bilan yaxshi harakat qilishi lozim. Shundoq bo'lgandala orzu qilgan so'yinchiga erishalaydi. Qiliqi to'g'ri kishi nima deydi? Angla. Qiliqi to'g'ri bo'lsa, dunyo ne'matlarga ega bo'la oladi. To'g'ri odam qayerda bo'lsa, kuni qutlug' bo'ladi. Kishi to'g'ri harakat qilsa, kuni qorong'ulashmaydi. Xiyonatchi qayaga qadam qo'ysa, foydali narsalarning hammasi yiroqqa qochadi. Xiyonatchi kishi qayerda qo'l uzartsa, dengiz bo'lsa so'g'iladi, yerlar quriydi. Oshpaz boshlig'i bagni nihoyat yaxshi ko'radigan sodiq bo'lishi, ayoliq o'zini yig'olaydigan bo'lishi kerak. idrokliq ham bilimlik bo'lishi, tamoq vaqti bo'lganda chabdas bo'lishi kerak. Qoida yo'sin bo'yicha harakat qilib xizmat qilishi, kirish chiqishda o'zini to'g'ri tutishi kerak. Aqlini ishqa silib o'zini ko'zitishi, bilimini ishqa silib ko'zini teyishi kerak. Bagning yaxshi nomini tilab, uningga vafo qilishi kerakki, bu yaxshi nom bilan uning nomini mangu bo'lib qolsin. İdrakli kishilar yaxshi nom tilaydi. Bilimli kishilar ishonchlik bo'ladi. İdrakli kishilardan kishilik keladi. Bilimli kishilar odamning odamidir. İdrakli kishi nima deydi? Angla. İdrakli kishi odamlarning sarxilidir. Aql idrakliq, vafodor kishi odamlarning esilidir. U boshqalar uchun har vaqt o'zini pido qiladi. Napak, bevafo, qiliqlari past odam va'da qilsa-mu so'zida turmaydi. Ey Ali, mana hammani so'zladim. Oshpaz boshlig'i ana shundoq bo'lsa bo'ladi. Dasturxonga tushib tovoqlarni qo'yganda bag uningdan shubhilanmay g'izolini olaydi. Ey Ali, mening bilganlarim shu edi. Ko'nglimda borini hamda aytib berdim. Alining o'gdilmishki suoli. Ali aytdi: Buni angladim va tushandim. Yana bir so'zim bor, unimi aytib bergin. Manga amdi bosh idishchini tushundirgin. Ishchimlik ishlarini qandoq qilishi kerakkin? Bag uningga ishonsin va ko'ngli putib, uni to'g'ri deb bilib, qo'lidan sharbat ichsin.